farzandlarni noqobil bo'lib voyaga yetib qolishini bir qancha sabablar bor mana shu farzandlarimiz noqobil bo'lib qolishligini sabablari uydagi oilalardagi yetishmovchiliklardan ya'ni yetishmovchilik degan tushunchani bor o'zi bu yetishmovchilik bu ayb emas bu chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni xonadonlarida yetishmovchilik yetishmovchilik degan tushuncha bu noto'g'ri tushuncha ko'proq onalarni shikoyatidan bilsak bo'ladi ayollar uyga keldi erkak kishi eriga yetishmovchiliklarni kamchiliklarni tinmay o'kach qilaverganidan farzandlar noqobil bo'lib katta bo'ladi chunki muhit oilaviy muhitda farzandlar ota bilan onani bir biriga qilayotgan munosabatlaridan mana shunaqangi <laughs> yetishmovchiliklarni ko'rib chiqib men ham bi ish qilmasam bo'lmaydi shekilli men ham rossiyaga bormasam bo'lmaydi shekilli bolalarga qo'shilib deb oilaga bitta yordam qilmasam bo'lmaydi shekilli pul topmasam bo'lmaydi shekilli deb keyin bolalar o'zini iqtidoridan ilmidan kechib bo'lsa ham pul topishga şey chiqib ketib qoladi chunki onaga zulm bo'lyapti yoki ona tinmay erni egovlayapti bolani fikri pul topish kerak ekan degan nima bilan bo'ladi ko'chalarda mana ko'rib qolasiz yoshlar mana yosh bolalar o'g'il bolalar qiz bolalarni ko'chalarda kechasida mana shomdan keyin boshlanadi kech kirishi bilan shunday nimani qo'yib olib rastani qo'yib olib sigaret pista звaчka sotib o'tirganini ko'rasiz nima majbur qilyapti shularni sigaret sotib kechki paytda o'tirishida demak bu bolalarni shu tarbiyasiga kasb koriga juda ham e'tibor berish kerak buladi osha noqobil farzand ge, bo'lib qolishini sababi bitta shu yetishmovchilik degan tushunchani noto'g'ri bolalarni qanoatga o'rgatish kerak ota ona ayniqsa shu ayollarimiz yetkazishimiz kerakki bu yetishmovchilik uka ayollarni hamchi manovi kam edi bunov kam ana qilmaylikmi manaa qilmaylikmi deyayotganlari barisi bu dunyodagi ba'zi orzu havaslaridan a qo'shni parda ilibdi de deydi anov qo'shni deydi uyini buzib boshqa solyapti biz ham qilmaylikmi deydi bari keraksiz beganchi narsalar bilan erni ega o'laveradi ega o'laveradi keyin er ham nima qiladi jonga tegadi erdi shu bilan uyda e, tinchlik totuvlik yo'qoladi urush janjal to'palang shu bilan farzandlar ham nima bo'ladi tarbiyasiz qoladi ota onani bir biriga qilayotgan munosabatlarini ko'rib noqobil farzand bo'l ketdi farzandb chiqib ketadi ishikga chiqib ketadi mardikorlikka chiqib ketadi shunaqa bo'lib yurib yurib kelib keyin ota ona nima qiladi o'sha xotin bilan tortishib tortishib uylarni bezab xotinni gapiga kelib uyni buzib parda boshqa qiladi uylab qo'yadimi uni uylab bo'lgandan keyin u farzanddan nima kutyapmiz o voqlida ko'rib turibmiz tarbiya yo'q odob axloq yo'q hunar yo'q u bolada o'sha yuqorida aytganimizdek qilaveraman hamma ishni qilaveraman degan deb yurgan uylab qo'lganingizdan keyin mas'uliyat boshiga tushib turib hech qanchaga bormasdan ajrimlar ko'payib